Hurmatli hamyurtlar, endilikda hamyonbop va 1 yillik kafolatga ega bo'lgan yengil mashinalardan tortib, pikaplar, jakmikro avtobuslari va 3 tonnadan 80 tonnagacha bo'lgan yuk mashinalarini hamda manipulyator, benzovoz, shakman, bartavoylarni China Motors avtosalondan xarid qilishingiz mumkin. Xitoyni Jack, Shakman, FAV kompaniyalari bilan hamkorlikda avtomobillar full komplektatsiyada yetkazib beriladi. Barcha to'lovlar bank orqali amalga oshiriladi. Hoziroq ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal Turfa olam. Qo'shma Shtatlarni Axios agentligi axborotiga ko'ra, Eron Isroilga 5 avgust dushanba kuni tongda o'zini javob hujumini boshlaydi. Eronning bu safargi zarbalari Isroil uchun o'ta og'ir kechishi mumkin. Boisi bu safar Eronga Hizbulloh va Yaqin Sharqdagi bir qancha Isroilga qarshi kuchlar birlashgan holda harakat qiladi. Eslatib o'tamiz, Isroil 4 avgust kuni Eronning hujumlarida yordam berish uchun, aniqrog'i Eronning hujumlaridan himoyalanish uchun Qo'shma Shtatlar havo kuchlari qo'mondoni general Mike Curillani o'zi yetib keldi. Bundan tashqari Isroilga Britaniya ham o'zining 2 qiruvchi Typhoon samolyotini uchuvchilari bilan birga berdi. Demak, xulosa qilish mumkinki, 5 avgust kuni Isroilga javob zarbalari beriladigan bo'lsa, u holda Eronga qarshi Isroil bilan birga NATO ham maydonga tushadi. Wall Street Journal agentligining ma'lumot berishicha, Biden o'zini Delaware shtatidagi uyi oldida jurnalistlarga bergan intervyusida "Men Eronni bizning ogohlantirishlarimizni inobatga olgan holda chekinib, jim yurishiga umid qilaman" degan. Bu degani Bidenning fikricha, Eron o'z poytaxtida qaysidir qo'mondonni Isroil tomonidan o'ldirilsa, jim yurish kerak. Bizningcha Biden bugun qattiq adashdi-yov. Endi germaniyalik siyosatchi Bodo Ramelovni Yevropaga 2 jahon urushidagi shartnomalar asosida ish yuritishni taklif qilganiga oid axborotga o'tamiz. Bild agentligini ma'lum qilishicha, germaniyalik siyosatchi Bodo Ramelov Yevropa ittifoqiga urushni nur tezligida to'xtatish mumkinligi haqida fikr bildirib, Yevropa tepasida o'tirgan Amerikani laychalariga juda kerakli taklif bergan. Uni taklifiga ko'ra, Ukrainani bugungi kunga qadar Rossiyaga o'tgan yerlari Rossiyaning o'zida qolish kerak. Sababi oddiy, ularni endi Rossiyadan jang yo'li orqali, to'g'rirog'i frontda qaytarib olishning imkoni yo'q. Keyin esa Yevropa ittifoqi va NATO birlashgan holda Rossiya bilan xuddi 2 jahon urushi davridagi singari qayta hujum qilmaslik to'g'risida pakt imzolash kerak. Bunda siyosatchi Bodo Ramelovga ko'ra, Rossiya va Yevropa bir-biriga, aniqrog'i bir-birini hududiga hujum qilmaslik majburiyatini oladi. Agar shartnoma imzolagan tomonlardan qaysi biri shartnoma shartlarini buzib hujum qilsa, u holda yangi jahon urushiga start beriladi. Bodo Ramelovni urg'u berishcha, Rossiya hech qachon imzolagan shartnomasini buzmaydi va u o'z majburiyatlarini to'liq bajaradi. Bunga Rossiyani shu paytgacha birorta o'zi tomonidan imzolangan shartnomani buzmaganini misol sifatida ko'rsatish mumkin. Bodo Ramelovni xulosasiga ko'ra, bordi-yu Yevropa ittifoqi o'zida yo'q bo'lgan kuchga ishonib, Ukraina urushini moliyalashtirgan holda jangni davom ettirishga qaror qilsa, u holda Rossiya so'zsiz Ukrainadan keyin tahdidni sezib, Yevropani ham birato'la ovozini juda uzoq yillarga o'chirib ketadi. Fojiaviy tomoni shundaki, bu safarga Rossiyani Yevropa bilan to'qnashuvdan, agar faktlarga va tabiiy joylashuvga e'tibor berilsa, eng ko'p zararni Yevropa ko'radi. Germaniyalik siyosatchi Bodo Ramelov tomonidan bildirilgan taklifni Ursulani qulog'iga yetib borganiga ulkan umid bog'lab, navbatdagi xabarga to'xtalamiz. Sayyoramizni 1 raqamli badavlat fuqarosi Elon Musk janobi oliylarini o'ziga qarashli X'dagi rasmiy sahifasida qayd qilishiga ko'ra, yaqinda Britaniya o'z tarixidagi eng yirik fuqarolar urushini boshdan kechiradi va bu safar u fuqarolar urushidan qochib qutula olmaydi. Endi shu yerda bir savol tug'iladi. Elon Musk nimani nazarda tutmoqda? Javobni eshiting. Joriy yilning 29 iyul kuni 17 yoshli migrant pichoq bilan qurollangan holda Angliyaning Southport shahrida 6 va 11 yoshli qizlarga tashlanadi. Natijada 3 nafar qizaloq qurbon bo'ladi. 8 nafar yosh bola jarohat oladi. Keyin esa migrantlardan to'yib ketgan angliyaliklar hukumatga qarshi bosh ko'taradi. Ularning maqsadi esa ayni paytda bir dona, u ham bo'lsa migrant
migrantlar siyosatini tartibga solish, to'g'rirog'i migrantlar oqimiga nuqta qo'yish. Biroq migrantlar oqib kelishiga Yevropani ularni vatanini talab qashshoq qilgani sabab. Shunday ekan, mustamlakachi Angliya endi o'zi pishirgan oshni yotib ham o'tirib ham ichishga majbur. Turfa olam bilan qoling, siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.